Senin telegramingga tashlab qo'ydim rasm pasportim bilan anaqa biletim Dubayga uchib ketyapmanu ertaga. Qarindoshlik gruppasiga tashlab qo'ygan, o'kan uchib ketyaptilar Dubayga-da. Men qara ertaga Dubayga uchib ketyapmanu. Yangi hududiy olib beray, Dubayda ko'pdi, chunsam ham shunaqalar. Axli gruppa tuzilmasizlar. Bir oydan beri yoza olmayman, ertaga Dubayga uchib ketyapmanda. Zerikmanglar, to'g'rimi? Yaxshimisan ukam, charchamayapsan? Aeroport tarafga o'tmadingmi hali? Prosta ertaga Dubayga uchib ketyapmanda. Yangi most qurilgani mustahkammi, mustahkam emas, bilmayapmanda. Dubayga uchib ketishim kerak-da. Rahmat senim, aytgancha, anu Maxway Dubayda filiali bor. Ochib qo'yinglar. Men prosta ertaga Dubayga ketyapmanda. Prosta yiluv-chiluv o'shatdi. Instagramdagilar tinchmisizlar? Yomg'ir yog'ayotganiga kayfiyat depressniyakmi? Nicho, ertaga Dubayga uchib ketyapman. Solnichni istoriyalar qo'yaman. Solnichni. Bahodir aka, assalomu alaykum. Anaqa siz maklerdingiz to'g'rimi? Menga shu Dubay sentrlarida ham Burj Khalifaning oldilarida bir xonali kvartira kerak edi, okey? Ha, siz Angrenga qaraysizmi? Assalomu alaykum. Xush edib-pa? Siz bizga geografiyadan dars berardingiz-a? Xo'sh. Toshkentdan Dubaygacha necha kilometr? Aytib olmaysizmi? Bir joyim soat kechasi 12 bo'ldi. Yo'q, men Dubay vaqti bilan 11 xurshidapa. Dubay bilan qo'shma soat bo'lgan. Yo'q, ay. Mayli, baqirmang, xurshidapa. Parosatsiz. Yoshlik deb aytmadingiz. Yo'q, ay.